Voy voy bilinmez paypoq ham kiyomay qoldim oxirgi paytda deb belil og'risi grejadan albatta yoki biror narsa yerga tushib ketgan paytida egilib o'tgan edi voy dod deb belilar qotib qoladigan bo'lsa yoki biror narsani tik turib to'g'rib o'tgan edi shasha shasha to'g'rib o'tgan edi belilar qotib qolsa idish bidish yuvgan edi belilar qotib qolsa buni hammasi grejadan bo'ladi xudo xolisi sizlarga bugun o'sha bel qotishi belni umurtqib qolganlarda spazm bo'lgan nervlar yoyuvchi uy sharoitida mashq ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Assalomu alaykum, sizlar bilan diskutyor mutaxassis Xurdon Salohiddinov. Bugungi videomizda uy sharoitida yana bitta zo'r eksklyuziv mashqni o'rganishga harakat qilamiz. Bu mashq albatta stul bilan bajariladi. Demak, biz ketdik mashqni boshladik. Yordamchi narsalarni tashlab yuboramiz. Do'stlar, nima qilishimiz kerak? Bu mashqni bajarish uchun stul kerak bo'ladi. Stulga o'tirib olishimiz kerak va oyoqlarimizni bir masalan, o'ng oyoqni ko'targan holatda to'poq qismini chap oyoqning tizzasiga qo'yib va tizza qismimizni pastga bosishimizdan boshlanadi. Hozir mashqni ko'rsatishdan oldin tushuntirib o'tay. Umurtqi pog'onamizda, belimizda nervlar og'riq paytida spazm bo'lib qotib qoladi. Va o'sha qotib qolganda sizlar o'zi egilolmay ham qolasizlar. O'sha egilayotgan jarayonlarda misol uchun biror narsani yerda olmoqchi bo'lsa, mana shunaqasi egilolmasdan oxir sekin o'tirib turib olishga to'g'ri keladi. Mana shunaqa vaziyatlarda nimaga biz egilolmaymiz? Egiluvchanlik yo'q bo'lib qoladi, nerv spazmda turadi. O'sha spazmni cho'zish, nervni qonni yaxshi aylantirish uchun bu mashqni bajarsangiz bo'ladi. Uy sharoitida ham lekin juda ham ko'p holatlarda oyog'i ko'tarish qiyin bo'ladi. Oyog'i ko'tarish qiyin bo'lgan, o'ta og'ir vaziyatda odamlarga maslahat bermaymiz. Yengilroq oyog'i ko'tarib bemalol bajara oladigan odamlarga asta-sekin oyog'i qo'yib olgan holatda bajarishni maslahat beramiz. Agar o'ta qiyin ahvol yoki sizda shu uy sharoitida mashqlar qilib bo'lmayapti, nomer qoldirib olman, murojaat qilib bemalol davolanib ketishingiz mumkin. Grejani xudo xolisi davolab beramiz. 10 minglab insonlar davoladi. Millimetrlarni kichraytirgan nechtalab odamlarimizni MRT tomografiyalari. Bizda davolashdan oldin 7, davolaganimizdan keyin 3, davolashimizdan oldin 9, davolaganimizdan keyin 5, 4. Mana shunaqa juda ham ko'p MRT'lar aytib o'tishim mumkin. Hammasi inshaalloh kichraygan, sizgina ham kichraytirib beramiz. Mashq o'tamiz, mashqimizni boshladik. Biz to'poq qismimizni tizzaga qo'ydik. O'ng oyog'ini chap oyoq tizzasiga. Va o'ng oyoq tizzamizni bo'lsa qo'limiz bilan bosamiz, o'ng qo'limiz bilan. Chap oyoq to'pog'idan ushlab turamiz, o'zimizga tortib. Chunki bosganimizda tushib ketib qolishi mumkin sirpar. Shuni hisobiga ushlab turamiz va o'ng qo'limiz bilan tizzani bosishni boshladik. Qaranglar do'stlar, shu paytda belni qizdirib olgan bo'lishimiz shart, har doimgidek va qaddimizni tik tutishimiz kerak. Suyanchig'i bo'lishi kerak stulni, qaddimizni tik tutishimiz kerak. Mana ko'krak qafasi oldinga chiqdi, ketdik. 1 2 Mana buni o'zingizga tortavering mana oyog'i. 3 mana 4 almashtiramiz sekin shoshmasdan 1 2 3 4 ko'rdinglar do'stlar bu mashqni 4 marotabadangina bajardim chunki birinchida spazm o'zi tortayotgan bo'lsa og'riq bo'lsa siz bu mashqni tez 10 ham qilib tashlay olmaysiz shuni hisobiga 4 ta qildingiz bo'ldi 2 daqiqa dam har doimgidek qattiqroq joyga yotdik 2 daqiqa dam olamiz ilu kipitok suv ichamiz chunki qon yo'llarini klapanlarni ochib yuboradi. Ochgandan keyin qon aylanishi yaxshilangandan keyin biroz belimiz elastiklashadi. Keyin yana asta sekin xohlasanglar yonida qo'l qo'yadigan joyini, suyanchiq joyini sekin ushlagan holatda oyoq ko'taramiz. O'ng chap qo'l bilan ushladik, o'ng qo'l bilan bosdik, ketdi. 1 2 3 4 qaddimiz tik. Ikkinchisi asta ko'tarib 1 2 3 4 to'rt marotabadan yana ikkinchi takrorni bajarib ko'rdik va yana 2 daqiqa yotamiz. Do'stlar, yotmasanglar bo'lmaydi mashqdan keyin. Agar mana mashqda o'tirgan holatda mana belim og'riyapti. Nimaga? Chunki nagruzka ko'rdi. Biz har kuni sizlarga mashq tayyorlab, mashqlarni bajargan taqdirimizda ham bu mashqdan bel og'riydi, chiniqayotgan uchun. Shu uchun hamma yotib dam olish kerak. Faqat men endi yotib har doim ko'rsataman. Video vaqt ko'payib ketmasin. Shu uchun siz yotib oling, men bo'lsa aniqroq ko'rsatib berishga harakat qilaman. Endi ketdi. 2 marotaba bajardimi? Yana 2 marotaba bajaraman. Asta-sekin 2 daqiqa damdan keyin qaddimizni tik ko'tarib 1 2 3 4 ikkinchisini ham xuddi shunaqa 1 2 3 4 qilamiz. Yana 2 daqiqadan keyin yana o'ng oyog'i 4 marotaba, chap oyog'i 4 marotaba. 1 2 3 4 Do'stlar, tushunib olishingiz uchun birinchi podxotimizda 4 marotaba 4 marotaba 8 ta bo'ldi, 2 ta bo'ldi. Demak, bittasi tugadi. Ikkinchi podxod, ya'ni ikkinchi takrorlanishimizda 2 daqiqadan keyin yana 4 ta 4 ta 8 ta yana tugadi. Yana keyingisi 4 ta 4 ta 8 ta tugadi. Keyingisida yana 4 ta 4 ta 8 ta tugaydi. Umumiy tugadi. Dam olasiz,
uyqudan oldin bajarib, bundan keyin uxlash o'tirish mumkin emas. Uxlash mumkin, uxlash kerak, shart. O'tirish mumkin emas, tik turish mumkin emas. Shuning uchun do'stlar, albatta yotishimiz kerak bu mashq tugatgandan keyin. Demak, bugun 4 marotaba, 4 marotaba qildikmi? Ertaga ham 4 marotaba, 4 marotabadan, demak 8 tadan 4 takror. Uni ertasiga bitta qo'shasiz. 5 marotaba, 5 marotabadan 4 takror. Uni ertasiga ham 5 ta, keyin 6 ta, har 2 kunda bittadan sonini qo'shib olasiz. Hamma mashqimiz deyarli shunaqa. Boshqa mashqlarimizni ham ko'rish uchun kanalimizdan keyingi mashqlarga pastga o'ting, bemorlarni davolashlarimizni ko'rish uchun pastga o'ting, ko'rib oling do'stlar. Uchar o'tida bundan ham zo'r mashqlarni biz kanalimizga berib qo'yganmiz. Yangi bo'lsangiz, mashqlarga, yangi mashqlarga kelib turish uchun podpisatsiya obuna tugmasini bosing, like bosib qo'yishni unutmang. Mana shu videoga like bosib qo'ysangiz, biz ilhomlanib yangi mashqlar chiqarishga harakat qilamiz. Kommentariyada biror narsa yoqdi, ha, rahmat doktor deb yozib qo'yishni unutmang. Sizlar kommentariy ko'p yozsanglar, like ko'p bossanglar, video rekomendatsiyaga chiqadi, biz undan ruhlanib yangi video ishlaymiz. Demak do'stlar, bildinglar, bugungi mashqimiz ko'p o'tirib qolganimizda belimizni siraz turib keta olmay qolsak yoki paypog'imizni ham kiya olmay qolsak yoki tik turgan holatimizda biror narsa to'g'rilganladi, belimiz qotib og'rib ketsa, yo ertalab uyqudan turdik, tishimiz yuvmoqchimiz, keyin qotib qoldi belimiz. Oh, qaytib tiklana olmaymiz. Mana shuni holatlarda, spazmlar hammasida bu mashqimiz sizga qo'l keladi. Do'stlar, mashqni bajarib bo'lgandan keyin yotish esingizdan chiqmasin albatta. Keyingi videolar kuzatib boring. Sizlar bilan bu videoda diskchora belgi rejasi mutaxassisi Xurdo Zaroddinov bo'ldi. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, nima video qilaylik? Qanaqa savollar qiziq? Shu savollar hammasini kommentariyda qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni asrang.